Shu yaxshiroq do'kon bo'ltiradigan do'stlar, mana men sizlarga o'rni yaxshi yerdan muqim xaridor bo'lgan telefon do'konidan bir keldim. Bu telefon do'konidan telefon o'xshaydigan, andan keyin shu to'y suratga oladigan deymiz, rasmga tushadigan ham ishlar qildi ekan. Bu do'kon bek tuvalda o'tkazib bermoqchi nemishqa deganda, bu loba ag'inimizning shu to'y film qildigan ishlar bek chiqib qilib, yetishib bo'lmas sababdan o'tkazib beray deb o'ylashdim deb eshitadi deydi. Ammo ust tarafdan shu qori intayin jiqa, odam soni intayin jiqa nima yerda, undan boshqa shu foyin qilgan do'konlar yo'q ekan. Ammo do'kon ichini ko'rib chiqdik, millirlab qilib qolsanglar, millirlab o'tkazib qilib berdi ekan. Ayirmab qilib qolsanglar, kelib paranglasanglar bo'ldi do'stlar. Do'konni ichini bir ko'rib chiqaylik. Do'kon shu bir 40 necha telefon chiqdi ekan. Undan boshqa shu shofaniki, shu sukun jumaklarda emas ekan. Yangi jon shu degandek ichini ichib turgan to'qon qarab qolsanglar bo'ldi. Uzun siqkan matr millar bor ekan. O'zinglar kirgandan ekan do'konga bir millarni to'liqlab ochsanglar bo'ldi ekan. Hozir muqim xaridor bor do'kon do'stlar. O'zinglar kelib bir ko'rib bozor kuzatib qolsanglar bo'ldi. Masalan, bu yerda shu Aysa deymiz, Aysan deymiz, shu dayinchilarda to'liq bor ekan. Hammani mushlar o'tkazib qilib berma deydi. Qaysi bir logo bilan paranglashaydi. Adash do'kondan ko'lami qanchalik? Ko'lami 40 ming funt chiqadi. 40 ming funt chiqib ekan, lekin do'kon kirgandan keyin xil cho'ng uzun do'kon ekan. Metr metr kichik 15 metr bormidi? 20 metr. İşte chiqib qolib turibdi ekan. Andan keyin ishchi rasm tortiga ayirma. Ha, ichi so'ng rasm tortishgan. Ha. Suxans bor yo'qmi ichida? Suxas bor. Mana do'stlar, mana do'kon ichi suxansim bor ekan, rasm tortiga ayrim bor ekan. Andan keyin kompyuter deymiz, dayinchi deymiz, amma shu millat butun holat o'tkazib qilib beraman deydi. Og'inimiz shu to'y film tortadi ekan, do'kon qat'iy yetishib bo'lmabdi. Muqim xaridor bo'lgandan keyin hamda xaridor bir norozi qilib qo'ymayli deb ham do'kon o'tkazib bermoqchi ekan. Qolgan kelib ko'rib baqsanglar bo'ldi ekan. Ma atrofda dayan qilgan do'konlar yo'q ekan, do'stlar. Dayan deb qilib bo'ldi. Turadiganlar bor masalan. Yandan keyin endi bir qadar ko'p. Ma binodan bor shu o'quvchi bolalarniki doim keyin so'nglik rasm işte ishlarga ehtiyojini yaxshi. Agar telefonni to'liqlab ancha muncha qatnashni to'liqlasa, iqtisod jihatdan 5-10 ming qo'ygan. Mana do'stlar, kiriblar shu millan to'lqindan lo'bam achalaydi ekansizlar. Undan boshqa hech qanday narsa ip kirishinglar ajatsiz. Mushtalab kirdi ekansizlar do'konga. Anandagi xo'jayin bo'lsanglar bildi ekan. Do'konning bahosini necha pul qilinglar yoki 100 tiran deyishamizlar. Bahosini 100 tiran desak bo'ldi. Mollarniki o'zininki ehtiyoji qilibdi. Masalan, oldig'ini yoki olmaydigan bo'lib qolsa, biz qasim bo'ldi. Ha, bo'ldi. Do'kondan keyin masalan tayyor jon cho'qlaqlar bu ishlardan ansirmay, xotirjam bo'lgan holat kasb. Qarasam, yangi jon shu ekansizlar. Bo'ldi. Sirtqa chiqaylik, yana adresini bir deb beraylik. Adash telefon nomerini bir deb bersam bo'ladi ekan. 186 99 82 72 40. Yana bir deb beringlar. 186 99 82 72 40. Do'stlar, undaq sirtqa chiqaylik, yana adresini deb beray. Ehtiyoj do'stlar kelib kirib baqsanglar bo'ldi ekan. Mana do'stlar, qarab turgan ustida shu oyatlar intayin jiqa. Andan keyin matrib do'konchi do'stlar deymiz, andan keyin adam shu mingish nisbati shunday yuqori. Ammo do'kon old tarafda shu tok mashina tokkashlash punkti bor ekan. Jiq do'stlar misha kelib ehtiyoj kelib qolsa shu do'konga kelib savdo qilib berishi mumkin. Qolgan kelib kirib baqinglar. Yana adres bo'lib qolsa do'stlar, shu Rahatbog o'ltirib rayonining osti. Shu qizil chiroqdilar, mana shu lokodlar, mana yetim muqim tarafga mingib, mana qarasanglar bo'ldi. Shu Rahatbog'ning old taraf tinchlanib kelsanglar bo'ldi ekan bu tarafga. Kelib do'konni bir ko'rib baqinglar. Orqamdagi shu yangi davr Yanfon aloqasi. Misha kelib bir ko'rib baqinglar do'stlar do'konni shunda tuvalat o'tkazib berdi ekan. Ijarasi mo'ytan tuvalat ekan keyingi yillik. Endi necha ijarasi bor? Ijarasi yana 2 yillik bor. Ikki yillik ijarasi qilibdi do'stlar. Qolgan kelib ko'rib baqinglar. Mush film atrofinglarda do'kon bo'ldi, loban bo'lsam bo'ldi. Undan uqib do'stlarga qo'llab qo'ysanglar. Rahmat.